Iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirish masalasi 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishlaridan biri ekani sizga ma'lum. Mazkur vazifani amalda bajarish uchun o'tgan davr mobaynida mamlakatimizda tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, qulay biznes muhitini yaratish va aholi bandligini ta'minlash masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Buning natijasida joylarda qator yangi korxonalar ochilib, u yerda yangi ish o'rinlari yaratildi. Ulardan biri 2019-yilda tashkil etilgan TEXNOPARK mas'uliyati cheklangan jamiyati bo'lib, u import o'rnini bosuvchi sanoat mahsulotlari va maishiy texnika ishlab chiqarishga yo'naltirilgan korxonalar guruhidir. Bugungi kunda TEXNOPARK hududida elektron gaz hisoblagichlari, maishiy sovutgichlar, liftlar va eskalatorlar, suv nasoslari, eshik va deraza romlari uchun furnitura va aksessuarlar, kir yuvish mashinalari, HPL panellar, metal konstruksiyalar hamda sendvich panellarini ishlab chiqaruvchi 10 dan ziyod zavodlar faoliyat olib bormoqda. Prezidentimiz tashabbuslari bilan 2019-yil mas'uliyat cheklangan jamiyat TEXNOPARK ochilgan bo'lsa, unga mana qariyb 2 yil bo'pti. 2 yil ichida 12 ta loyihani ishga tushirgan bo'lsak, ya'ni bir oz vaqt ichida qolgan loyihalarimizni amalga oshiramiz. Bu 2 yil ichida xodimlarimiz soni 5000 tadan oshdi. 2021-yilda yana 5000 ta yangi ishchi o'rin yaratish maqsadiga olib qo'yganmiz va bu xodimlarimizni aksariyati yoshlar bo'ladi. Bu ya'ni hozirgi kunda olib borilayotgan siyosatimizning eng katta yutuqlaridan biri va biz o'zimizni jamiyatimiz tomonidan TEXNOPARK'ni o'quv markazi bor. O'quv markazimizni to'g'ridan-to'g'ri kollejlar bilan, institutlar bilan, universitetlar bilan shartnomalarimiz bor va shu shartnomalarga asosan biz u yerda 3-chi bosqich talabasi, 2-chi bosqich, 4-chi bosqich talabasi bilan birga amaliyotlarini bizda o'tkazishadi. Bu esa ularga teoriyani universitetda o'rgatilsa, amaliyotda esa o'zimizda TEXNOPARK markamizda o'tkazishga beradi. Bu yoshlar uchun katta qiziqish bo'ladi. 2021-yil oxiriga qadar TEXNOPARK mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan sanoat issiq suv qozonlari, bazalt toshidan issiqlik izolyatsiya materiallari, oshxona anjomlari hamda mis quvurlari va mis mahsulotlarini ishlab chiqarishga qaratilgan bir nechta yirik investitsiya loyihalarini amalga oshirish rejalashtirilgan. Natijada 16 ta sanoat tarmog'ini shuningdek logistika markazini birlashtirib, TEXNOPARK Markaziy Osiyo mintaqasida ichki va eksport bozorlariga yo'naltirilgan mahsulotlar ishlab chiqaruvchi eng ilg'or kompleksga aylanishi ko'zda tutilgan. Davlatimiz tomonidan bizga shu 2 yil ichida juda ham katta imtiyozlar yetkazildi shu TEXNOPARK'ga. Birinchisi, bu olib kirilayotgan har bir xomashyolarimiz to'g'ridan-to'g'ri hech qanday to'lovlarsiz faqatgina o'sha belgilab qo'yilgan o'zini soliqlari bilan to'lanadi va undan tashqari olib kirilayotgan uskunalarimiz, ya'ni o'sha bizning TEXNOPARK'imizda dunyoning eng ilg'or korxonalaridan kelgan oborudniyalarga hech qanday to'lovlar yo'q. Boshqona bojidan ozod qilingan, faqatgina boshqona yig'imidan beriladi va bu ham biz uchun tadbirkorlar uchun katta bir plus hisoblanadi. Investitsiyalarga keladigan bo'lsak, hozirgi siyosatimizni ochiqligi uchun biz bilan ishlayotgan, ya'ni investitsiyaga olib kirmoqchi bo'lgan katta korxonalarda hech qanaqa shubha bo'lmasdan bizga pullar ajratildi. Bu hozirgi kunda olib borilayotgan siyosatdan deb bilamiz. Sababi hozirgi kunda olib borilayotgan siyosatning to'g'riligi, shaffofligi uchun biz bilan hozir ishlayotgan katta korxonalar, ya'ni Petrofirentini korxonasi, Samsung korxonasi bizga ishonch bildirgan. Shuningdek, bugungi kunda yangi korxonalar bilan bir qatorda ko'p yillardan buyon faoliyat olib borayotgan tadbirkorlarni ham rag'batlantirishga e'tibor qaratilmoqda. 2006-yilda o'z faoliyatini boshlagan Dentafil kompaniyalar guruhi shular jumlasidan. Bugungi kunda ushbu korxonalar guruhi Dentafil Plus, Torimed Farm va Farmapek kabi yirik farmatsevtik tuzilmalarni o'z ichiga olgan bo'lib, u dori vositalari hamda tibbiy anjomlarni ishlab chiqarish bo'yicha O'zbekistonning yetakchi konserni sanaladi. Korxonamizda 170'dan ortiq dori vositalari 12 xil farmatsevtik guruhida ishlab chiqariladi. Biz hozirgi kunda O'rta Osiyodagi barcha qo'shnilarimizga asosan kimlar? Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Tojikiston, Afg'onistonga. Bu yoqda Gruziya, Yaman, Kuvayt, Rossiya, Belarusiya davlatlariga eksportdan amalga oshirib kelyapmiz hozirgi kunda. Jahon bozorlarida raqobat keskinlashib borayotgan vaziyat mahsulotlar eksporti hajmini oshirish orqali yangi bozorlarga kirib borish va an'anaviy bozorlarda o'z o'rnini mustahkamlash uchun eksport qiluvchilarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashni yanada kengaytirish zaruriyatini yuzaga keltirmoqda. Farmatsevtikada eksportga bir muammo tug'diradigan yana bir narsa
har bir dori vositasini qaysi davlatga eksport qilishingizdan oldin albatta o'sha davlatda o'zining standarti asosida bu dori vositasini ro'yxatdan o'tkazish kerak. Bu ham o'ziga yarasha qiyinchiliklarga va moliyaviy xarajatlarga bog'liq. Davlatimiz tarafidan mana shu moliyaviy xarajatlarni ham qisman qoplab berish imtiyozi hozirda amalda mavjud. Shularni e'tiborga olgan holatda biz kundan kunga o'z eksport salohiyatimizni hozir oshiryapmiz va bir vaqtda o'zida yangi turdagi dori vositalari va tibbiy buyumlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yamiz. Davlat tomonidan biznesni rivojlantirishga berilayotgan bunday imtiyozlar tadbirkorlar tomonidan yangidan yangi loyihalarni amalga oshirish. Bu orqali yangi ish o'rinlarining yaratilishiga zamin bo'lmoqda. Xususan qurilish sohasida o'z faoliyatini olib borayotgan Grand Capital mas'uliyati cheklangan jamiyati bugungi kunda bir qator loyihalarni amalga oshirib kelmoqda. Bizning qurilish kompaniyamiz shahrimizda 3 ta tumanida jami 8 tadan ortiq loyihalarni amalga oshirib kelmoqda. Bulardan biri ehtiyojmand oilalar uchun Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida 4 qavatli jami 48 ta xonadondan iborat uy qurib bitkazib topshirildi. Toshkent shahar hokimligi tomonidan ushbu uylarni qurish uchun yer ajratib berilgan edi. Bugungi kunda ushbu uy xonadonlarimiz to'liq bitkazib topshirilib, unda hozirgi kunda ehtiyojmand oilalar, nogironligi bor shaxslar istiqomat qilib kelishmoqda. Ayni paytda Grand Capital mas'uliyati cheklangan jamiyati kerakli qurilish mahsulotlarini ishlab chiqarishni ham yo'lga qo'ygan. Korxona bosh direktori Elbek Ahmadjonovning ta'kidlashicha, bu qurilayotgan uylarning aholi uchun hamyonbop narxlarda bo'lishini ta'minlaydi. Loyihalarimizni amalga oshirishda o'zimizning texnikalarimizdan foydalanib kelmoqdamiz. Bundan tashqari, qurilishda ishlatiladigan, foydalanadigan g'ish, beton va beton mahsulotlarini jamiyatimiz tomonidan ishlab chiqarmoqdamiz. Bu esa narxning oshib ketmasligini ta'minlaydi. Bugungi kunda faoliyatimiz davomida muammoli masalalarni yechishda davlat organlari bizga bevosita yordam berib kelmoqda. Yuqorida keltirilgan misollar davlat tomonidan berilayotgan imtiyozlardan unumli foydalanayotgan korxonalarning bir qismi xolos. Ayni kunda respublikamizda davlat organlari ko'magida yuzlab tadbirkorlik subyektlari o'z faoliyatini olib bormoqda.